Bugun baldir qo'pgan bir kun, do'stlar. Ha? O'rnimdan qo'pib, kalladakni mo'rib etgandan keyin bugungi shishurimni boshlab ketdim. Shuyfanga chiqib, yana davomli qaynoq suyab ketdim, beshim ushib qolmasin deb. Bugun bek baldir qo'pdim deb o'ylasam, ikki bal chiqib qolibdi shuyfanga. Intomiga bek oz qoldi emasmi? Suvlarni bir aqur ep tangishayotgandan keyin bugungi shishurimni boshlab ketdim. Ha? Shishumi qilib bo'lib teshiq chiqsak, yana qayoqqa turibdi. Og'aynam bilan hozir tomoq yeydi deb oshxonaga mangdiq. Tomoqlarni ep bo'lib, og'aynam bilan iste'mol qilishni boshlab ketdim. Mushtaq mo'min suqashtirib yeb qo'ymiz shu hamdi. Sinfga kirsam, savodoshlarim kirib bo'pti. Bugungi o'rganishimni boshlab ketdim. Bugun o'rganadigan kitobim bo'lib qolsa, siyosat, do'stlar. Tulliq ishdan tushirman-ku bugun bu kitobni. Bugun bet deganimni qildim, do'stlar. Bu kitob tulliq ishdan tushdi. O'rganadigan neyronlarning hammasi o'rganib bo'ldim. Intamdan 100 olaman-ku man, ey. Bak o'rganish qilib kitob sinfga ham bola chiqibdi maydonga. Birinchi soat TKVati hozir uzaman-ku, TKga mangdim. Bizning maktabning maydoni ish qilib to'xtamay mana shu oqqog'lam ko'milgan, ha. Mushtaq savg'idoshlarim bilan muallimni saqlab turib ketdik. Tantarbiya darsim boshlandi. Muallim tantarbiya intom olmaydigan, mushtaq savg'idoshlarim intom beryotidi. Bak oson jumo, mushtaq urib qo'ysam intomni o'tgan bo'ldi, do'stlar. 哎，你看，哎，我笑什么？ Tikom shundoq ishtik oxirlashdi, ha. Hozir yana sinfga yenib mangdiq savg'idoshlarim bilan birga. Sinfga kirib, tungjo'rim bilan ancha-muncha shipinglarni tatib qo'yatim, ha. Ma tasho bir xil maskanlikni. Masa to'liq intom bergandim, do'stlar. 30 minutlam topshirdim-g'o janzini. Intomim bir pop yana boshqa narsani ozroq fushi qilayotgandan keyin tushdan burunqi darsimni tugabdi. Hozir tomoq yegilmangdim. Pastga tushsam qatoz to'ldirib kelsin, bolalar qatozlaymiz debdi, qatozlab ketdim, do'stlar. Amal yo'q, amal yo'q. To'liq ishga tushdim yana. Qonim tozalab bo'lib oshxonaga kirib, uzam yolg'iz tomoq yeb ketdim yana. Yana og'aynamga zobin tatib bergandim, do'stlar. Kurpaqonlar qandoq chiqibdi, ha? Mushtaroq sopini bin tatib hozir yana sinfga mangdiq og'aynam bilan. Sinfga kirsam jiq savodashtim kirib bo'pti. Ma soat banxuykavati. Banxuykanim boshlab ketdik, ma neyron simini fangja to'g'riliq mana. Banxuykam hech bo'p muallim o'zingni fushi qilinglar debdi, men fushi qilib ketdim. Savodashlarim qattiq fangjarong o'ynayotdi, mana. Qo'l qo'ymasak bo'lmaydi, bu mening tungjo'larimga, savodashlarimga amal yo'q. Birdamda eng oxirgi soat darsdan tushdik. Hozir hammamiz tashig'a savodashlarim bilan tomoq yegilmangdik. Hozir tulliq tomoqni yeb, bansi mangdim. Bugungi videom mishada oxirlashsin. Minmash izchil qo'llab-quvvatlagan barliq do'stlarim ko'pni ko'p rahmat. Xayr xo'sh, keyingi sani ko'rishaylik.